universitetning olimaning olami loyihasida xush ko'rdik sizni. Talabalarimizga, ayniqsa qizlarimizga, o'sib kelayotgan yosh avlodga, universitetda faoliyat ko'rsatayotgan, fidokorona mehnat qilayotgan olimalarimizni hayoti, faoliyatini ibrat qilish maqsadida ushbu loyihaga qo'l urdik. Assalomu alaykum. Arzimat va Inoyatxon Madimarovna. Farg'ona viloyati Rishton tumanida tavallud topgan. 1991-yilda Farg'ona davlat universitetini tamomlagan. Ajoyib loyihani boshlaganlaringiz bilan tabriklayman. Yoshlarimizga haqiqiy namuna sifatida faoliyat olib boryapsiz. Nima uchun aynan Farduni tanlagansiz? Bilasizmi, o'zi o'qituvchilikni juda ham yoshligimdan yaxshi ko'rganman, o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Aynan endi Farg'ona davlat universitetini tanlaganim bu mana shu universitetning Farg'ona vodiysidagi nufuzi, salohiyati va unda juda ham ko'plab buyuk ustozlar borligi meni ana shu maskanga chorladi. Shuning uchun aynan Farg'ona davlat universitetini tanlab, shu yerda aspiranturaga kirdim, falsafa bo'yicha dissertatsiya yoqladim va mana bugungi kunda faoliyatimni olib boryapman. Bilasizmi, samimiylik, kamtarlik bu fazilatlar insonni jamiyatda o'z o'rnini topishida juda ham katta rol o'ynaydi. Mana biz buyuk, mana hozir yuqorida aytdim, buyuk ustozlarni ta'limini, tarbiyasini olganmiz, biz ulardan o'rganganmiz. Buyuk insonlar, ya'ni falsafa fanlari doktori, professor Mahmud Abdullayev, Esnal Normatov, Yuvara Toirov kabi ustozlarni qanchalik kamtar, qanchalik bag'ri keng, shogirdlarga bo'lgan munosabati, muhabbatini ko'rib ulg'ayganimiz uchun xuddi shu narsalarni o'zimizda aks ettirishga harakat qildik. Endi hozir aytdik-ku, mana bilim birinchi o'rinda, albatta, bilimsiz hech narsaga erisha olmaysiz. Lekin insoniy fazilatlar agar ana shu bilim bilan chambarchas bog'liq bo'lmasa, unda ozgina kibrga, manmanlikka o'tib ketib qolish mumkin. Shuning uchun har doim bilimga asoslangan chin insonlar yutuqlarga erishib, katta-katta joylarda ishlab, o'z hurmatiga ega bo'ladi deb o'ylayman. Chunki olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin deyiladi, lekin aslida olim bo'lish ham juda ham qiyin. Mashaqqatli yo'lni bosib o'tasiz. Bu jarayonda odam charxlanadi. Odam ana shu yo'ldagi qiyinchiliklarni, to'siqlarni yengib o'tib, bir yutuqqa erishgandan keyin, demak, u hayotning ma'nosini anglab yetadi va aynan ana shu hayotda o'z o'rnini topishda u endi haqiqiy inson bo'lishi kerak. Olim bo'lish bir tomon, lekin haqiqiy odam bo'lish ana shu olimlik bilan bog'lanib ketish kerak. Mana men zo'rman degan qarashlar yoshlarda kuzatilyapti. O'sha aytganingizdek patriotizm, vatanparvarlik yoki o'sha kattalarni hurmat qilish, o'zaro munosabatlarda bu hollar ko'p uchrayapti. Lekin bizda vazifamiz ularni doim to'g'ri yo'lga solib, o'sha noto'g'ri ketayotgan yo'ldan tushuntirish berib qaytarishimiz kerak. Va biz bu bilan har doim mana kafedramizda olib qaraydigan bo'lsak ham, shu ishlarni albatta qilamiz. Joyida tanbeh berasiz, oladigan odam bir martada oladi gapingiz. Universitet faoliyatiga e'tibor qiladigan bo'lsak, shu yaqin 3 yildan beri ilmiy salohiyat yuqorilab boryaptiki, pastlagani yo'q. Bunda ayniqsa olim ayollarimizning ulushi katta bo'lyapti. Chunki hozir jamiyatda ayollarga alohida e'tibor qaratilyapti. Ayollar mana hamma sohada bor. Hokimlar ayollar, rektorlar ayollar, direktorlar ayollar, dekanlar ayollar, kafedra mudirlari ayollar. Hamma sohada. Bu prezidentimizni mana shu jamiyatdagi ayollarning rolini yanada oshirish, ularni jamiyatning barcha sohalarida faol ishtirok etishlariga qaratilgan bir yo'nalishlardan biri deb o'ylayman va bugungi kunda mana universitetda ayollarimiz, olima ayollarimizda olib borayotgan ishlari tahsinga sazovor. Ilmiy ishlarimizda, darsliklar, monografiyalar yoki o'sha Scopus Web of Science bazalariga kiruvchi ilmiy nashrlarda maqolalarning ko'payishiga va oliygohlar o'rtasida Farg'ona davlat universiteti reytingining oshishiga olib kelyapti. Masalan, o'zimda olib qaraydigan bo'lsak, mana shu kungacha 5 ta monografiya, 3 ta darslik, 4 ta o'quv qo'llanma, 10 ga yaqin uslubiy qo'llanmalar, 200 ga yaqin maqola va tezislar,
chop ettirdim. 2017-yilda bitta shogirdim Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi sohibi bo'lgan. 2022-yilda yana bitta shogirdim prezident stipendiyati bo'ldi. Hozirga qadar 2 shogirdim PhD ilmiy darajasini oldi. Kuni kecha yana bitta shogirdimni mana kafedra muhokamasidan o'tkazdik. Undan tashqari yana 2 shogirdim dissertatsiyasi tayyor. Bu ishlarni mana shu faoliyatim davomida yana ham kuchaytirib, universitet reytingini oshirishga o'z hissamni qo'shishga albatta harakat qilaman. Auditoriyaga kirishdan oldin qanday kechinmalar o'tadi auditoriya ostonasida? Auditoriyaga kirishdan oldin doim hayajon bo'ladi. Mana necha yildan beri falsafa fanidan dars beramiz. Biz kirib shu mavzu bo'yicha nimani gapirishni ham bilamiz, lekin albatta hayajon bo'ladi. Men o'ylaymanki, o'qituvchi hayajonsiz auditoriyaga kira olmaydi, kirishga ham haqqi yo'q. Chunki o'qituvchi birinchi o'rinda u psixolog, ikkinchi o'rinda u aktyor, uchinchi o'rinda u o'qituvchi. Chunki u 4 yil, 5 yil, 6 yil mana shu sohada o'qigan. Birinchi o'rinda u psixolog bo'lib, ana shu auditoriyadagi har bitta talabani o'rganish kerak. Ularga yondashuvni to'g'ri qo'ya olish kerak. Aktyor bo'lib o'zining rolini juda ham chiroyli ijro etish kerak. Falsafa yoshlarda bugun hayotga yangicha qarashini, yangicha yondashuvni shakllantirishi lozim. Chunki yoshlar falsafani o'qib o'rganish jarayonida jamiyatda qarangki, mana qadriyatlarni, o'zini o'rnini, o'zini anglashni, hayotga bo'lgan muhabbatning, umrning mohiyatini, azaliy bahs mavzular bor falsafani. Mana shu narsalarini o'rganish kerak, chunki ular buyuk O'zbekistonning kelajagini quradigan yoshlar. Falsafada mana etika bor, estetika bor, mantiq bor, qarang, axloq, odob, ya'ni insonning jamiyatdagi yurish-turishi, odobi, estetika, bu go'zallik nuqtai nazaridan har bitta narsani baholash. Mantiq fani bu tafakkurning qonunlari va shakllarini o'rganadi. Ya'ni bizning chiroyli gapirishimiz, so'zimizni, jumlamizni, gapimizni chiroyli qilib yetkazib bera olishimiz. Ko'ryapsizmi? Falsafani ichida mana shunday falsafiy fanlarning borligi ertaga mana shu talabalarimizni jamiyatning yangicha rivojlanish taraqqiyotida o'zlarining mustaqil fikrlari bilan faol bo'lishlari uchun zarur menimcha. Falsafam bilasizmi? Doim odamlarga yaxshilik qilish. Agar qo'lim bilan yaxshilik qila olmasam, so'zim bilan, yaxshi gapim bilan yaxshilik qilish. Va odamlarga beminnat yaxshilik qilish. Hayotimda shuni birinchi o'ringa qo'yganman, chunki ota-onam shunday tarbiya berishganki, har doim odamlarga yaxshilik qilgan. Yomonlik haqida hattoki o'ylamagan. Birolarni dilini og'ritib qo'ymagan. Mana shu narsa meni hayot falsafam bo'ladi. Millatga yaxshilik. Menimcha talabalarga yaxshi bilim berish orqali umrning mohiyatini, yaxshilik va yomonlik, haqiqat va adolat tushunchalarining mohiyatini anglatish orqali biz ularni ta'lim berib tarbiyalasak, ular albatta millatning kelajagi. Millatga bo'lgan yaxshiligimiz bizdan shundan iborat. Armonlaringiz bormi? Shu savolni rosa o'yladim. San'at opam bilan bo'lgan ko'rsatuvni ko'rib, keyin bilasizmi, unda chaqirishlaringni hali bilmadim, lekin meni ham chaqirib qolisharmikan? Agar chaqirishsa, armonlaringiz bormi deysan, nimadir ekanman deb rosa o'yladim. Armonim yo'q ekan. Yo'q, armonim yo'q. Albatta, yosh olimalarga, shogirdlarimizga tinimsiz izlanishni, o'qishni, o'z ustida ishlashni tavsiya etaman. Bugun sharoitlar zo'r, imkoniyatlar katta. Shundan unumli foydalana olish kerak-da. Mana o'zini oldiga maqsad qo'ydimi, demak, ana shu maqsad sari intilishda u izlansin, o'qisin, o'rgansin. Shu bilan birga u ustozlardan tarbiya ham olib ketsin-da. O'zini tutish, o'zaro muomala madaniyati, mana ko'pchilikda ichida o'tirish, shu narsalarni doim gapirib turamiz biz talabalarimizga. Va ular harakat qilsa, hozir shunday davrki, albatta natijaga erishadi. E'tibor uchun,
shu ko'rsatuvga taklif qilganlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat.